حن قلبي للمدينة لرسول الله، فاقتفى القلب حنينا. دكتور زكير نايك، من جيري تومسمان، Usmani Universitetida jurnalistika fakulteti bo'yicha tadqiqotchi olimman. Men hamkasblarim bilan birga sakshsims.com deb nomlangan saytga asos solganmiz. Meni sizga bir nechta savollarim bor. Meni bilishimcha, hadislarsiz Qur'on to'liq hisoblanmas ekan. Ma'ruzalaringiz davomida siz bir qator manbalarga murojaat qildingiz. Shulardan biri Bibliyadir. Bibliyada shunday deyilgan: Kimki Iso Masihni rad etsa, ana o'sha Dajjolning ruhidir. U bashorat. Shuningdek, menga hadislardan ma'lumki, Muhammad shaytonani vahiy qabul qilgan ekan. Xo'sh, bundan qanday xulosa chiqarish mumkin? Birodarimiz quyidagi gaplardan iborat savol berdilar. U kishiga ma'lum bo'lishicha, hadislarsiz Qur'on to'liq hisoblanmas ekan. Va yana, meni boshqa manbalardan iqtibos keltirganimni aytib, agar Bibliyadan iqtibos keltiradigan bo'lsam, unga to'liq ergashishim kerakligini ta'kidlash ma'nosida Bibliyadagi "Kim Iso Masihga ergashmasa, jahannamiy bo'ladi" degan oyatni keltirdilar. Bu borada mening izohim quyidagicha. Birinchidan, Qur'on hadislarsiz ham to'liq hisoblanadi. Sababi Qur'on to'liq nozil bo'lgan. Lekin Qur'onni tushunishda siz tafsirga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. Qur'on tafsiri esa payg'ambar Muhammad alayhissalomning sahih hadislari asosida yoritiladi. Qur'on o'zi to'liq kitob. Alhamdulillah. Ammo uni kengroq tafsir qilish uchun Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahih hadislariga murojaat qilinadi. Meni boshqa dinlarning kitoblaridan iqtibos keltirishim o'sha kitoblardagi hamma oyatlar Allohning kalomi ekanligiga ishonishimni anglatmaydi. Iltimos, meni noto'g'ri tushunmang. Men buni Qur'onga asoslanib qilaman. Qur'oni Karimning Oli Imron surasi 64-oyatida bizga ham, sizga ham barobar so'zga keling deyilgan. Shuningdek, Qur'oni Karimning Ro'd surasi 38-oyatda Badaqiq, biz sendan oldin ham payg'ambarlar yubordik deyilgan. Alloh vahiy qilib bir qator kitoblar yubordi. Qur'onda faqat 4-tasining zikri kelgan. Tavrot, Zabur, Injil va Qur'on. Tavrot Muso alayhissalomga yuborilgan vahiydir. Zabur, Davud alayhissalomga yuborilgan vahiydir. Injil, Iso alayhissalomga yuborilgan vahiydir. Va vahiylarning so'nggisi bo'lmish Qur'on esa oxirgi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamga berilgan. Now, avvalgi vahiylar ma'lum bir qavm uchun yuborilgan bo'lib, unga o'sha qavmdagilar amal qilishgan. Oradan ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng Alloh taolo vahiyni sof ko'rinishda saqlashni iroda etmadi, lekin Qur'oni Karim so'nggi vahiy bo'lgani uchun uni qiyomatga qadar saqlashni va'da berdi. Qur'oni Karimning Hijr surasi 9-oyatda shunday deyiladi: Qur'onni biz nozil qildik va uni o'zimiz saqlaymiz. Shu sababdan ham Qur'oni Karim yer yuzidagi yagona sof holida saqlangan vahiy kitobdir. Buni nafaqat men aytayapman, balki diniy olim bo'lmaganlar ham buni tasdiqlashadi. Jumladan, islom tanqidchilaridan biri bo'lgan William Moore xristian o'laroq shunday degan: Yaqin 2000 yillikda Qur'ondagi o'zining sof holatini saqlab qolgan diniy kitob yo'qdir. O'zi xristian bo'la turib, islom tanqidchisi bo'la turib, Qur'on sof holatda ekanligini tan olgan. Boshqa dinlarning kitoblari o'zgartirib yuborilgan. Jumladan, Bibliya ham. Men Bibliyani Allohning kalomi deb hisoblamayman. Biz musulmonlar Iso alayhissalomga berilgan vahiy Injilga ishonamiz. Lekin bugungi kundagi Bibliyada, birodar, ko'p narsalar aralashtirib yuborilgan. Qur'onga zid kelmagan o'rinlarni biz qabul qilishimiz mumkin, lekin bundan tashqari u yerda payg'ambarlar so'zlari ham aralashib ketgan. Hatto pornografik ma'lumotlar ham bor. Ulardan bu yerda iqtibos keltira olmayman aslo. Shuningdek, Bibliyada yuzlab qarama-qarshiliklar, ilmiy xatoliklar, matematik xatoliklar mavjud. Bu borada men doktor William Campbell bilan munozara qildim. Doktor William Campbell islomga qarshi bo'lgan Qur'on va Bibliya tarix va ilm fan yog'dusida nomli kitob yozgandi. Unda Qur'onning 30-ta ilmiy xatoliklarini keltirgan. Men darhol AQShga yetib bordim. 2000-yil 1-aprelda u bilan Qur'on va Bibliya ilm fan yog'dusida nomli munozara olib bordim. Men uning barcha da'volariga javob berdim.
Lekin qachonki men unga Bibliyadan 38 ta xatoliklar topib berganimda, u bunga javob bera olmadi. Alloh taolo Baqara surasi 79-oyatda فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَّهُمْ مِمَّا كَتَبَتْ أَيْدِيهِمْ وَوَيْلٌ لَّهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ Kitobni o'z qo'li bilan yozib, so'ngra uni arzon bahoga sotish uchun bu Allohning huzuridan deydiganlarga halokat bo'lsin. Ularga qo'llari bilan yozgan narsalardan halokat bo'lsin deyilgan. Agar bilsangiz, bugungi kundagi Bibliyaning ichida Bibliya so'zi uchramaydi. Bu so'z yunoncha biblos so'zidan kelib chiqqan. Biblos kitoblar degani. Olimlarning aytishi bo'yicha, Bibliyaning juda ko'p mualliflari bor. Buni men aytayotganim yo'q. Xristian olimlar aytgan. Men bugungi kundagi Bibliyani Allohning kalomi deb hisoblamayman. Xuddi shuningdek siz mendan Vedani Allohning kalomi deb hisoblaysizmi deb so'rashingiz mumkin. Yoki buddaviylarning qo'lyozmalarini Allohning kalomi deb hisoblaysizmi deb so'rashingiz mumkin. Bunga javoban men shunday deyman. Bo'lish ham, bo'lmasligi ham mumkin. Alloh taolo tomonidan ko'plab bir qator vahiylar nozil qilingan. Shulardan faqat 4 tasini nomi zikr qilingan. Lekin bir qator dinlardagi kitoblar, jumladan hinduiylik kitoblari yoki buddaviylik kitoblari ehtimol Allohning kalomi bo'lishi yoki bo'lmasligi ham mumkin. Bo'lgan taqdirda ham bu kitoblar faqat o'sha davrdagi qavm uchun yuborilgan. Bugungi kunda esa siz so'nggi vahiy kitobi bo'lmish Qur'oni Karimga ergashishingiz kerak. Istalgan inson zoti qayerda yashashidan qat'iy nazar, xoh Hindistonda yashaydimi, xoh Amerikada, xoh Kanadada bo'lsin, barcha insonlar so'nggi vahiy kitobi bo'lmish Qur'oni Karimga va so'nggi payg'ambar bo'lmish Muhammad alayhi assalomga ergashishlari kerak. Men hinduiylar kitobini Allohning kalomi demayman. Agar shunday bo'lgan taqdirda ham, bu faqat o'sha davrdagi qavm uchun yuborilgan. Hindu olimlari o'zlarining kitoblari o'zgartirilganligini bilishadi. Shuningdek, buddaviylar ham o'zlarining kitoblari o'zgartirilganligini bilishadi. Islomdan tashqari, barcha din ulamolari vaqt o'tishi mobaynida o'zlarining kitoblari o'zgartirilganligini bilishadi. Agar har bir din vakili o'zlarining kitoblarini Allohning kalomi deb hisoblasalar, unga to'liq ergashishlari kerak bo'ladi. Ularning muqaddas kitoblariga ko'ra, ular so'nggi payg'ambar bo'lmish Muhammad alayhi assalom ta'limotlariga amal qilishlari kerak bo'ladi. Misol uchun Bibliyaning Yuhanno Injili 16-bob 12-14 oyatlarida Iso alayhi assalom shunday deydilar: "Sizlarga yana aytadigan gaplarim ko'p, lekin endi ichingizga sig'dira olmaysizlar. Haqiqat ruhi kelib, sizlarni to'liq haqiqat sari boshlaydi. U o'zicha gapirmaydi, neki eshitsa, o'shani so'zlab beradi. Shu orqali meni ulug'laydi. Kim bu kishi? Muhammad alayhissalomdir. Axir Muhammad alayhissalom keltirgan dindan boshqa qaysi dinda Iso alayhissalom ulug'lanadi? Siz qachonki Iso alayhissalomni inkor qilgan kishi do'zaxiy bo'ladi deganingizda to'g'ri aytgan edingiz. Men bu gapingizga qo'shilaman. Iso alayhissalomga iymon keltirmagan musulmon musulmon bo'lmaydi. Siz Iso Masih deb qo'yishingiz mumkin. Lekin biz musulmonlar alayhissalom deb aytishimiz shartdir. Agar men alayhissalom deb aytmasam, baxil bo'lib qolaman. Men alayhissalom deb qo'shimcha qilishim shart. Chunki Iso alayhissalomga iymon keltirmagan musulmon musulmon bo'lmaydi. U zot Alloh subhanahu va taoloning ulug' payg'ambarlaridan biri ekanligiga ishonamiz. U zotning tug'ilishlari mo'jizaviy bo'lganiga ishonamiz. Vaholanki zamonaviy xristianlarning ba'zilari bunga ishonmaydi. Biz u zot Allohning izni ila o'liklarni tiriltirganliklariga ishonamiz. Biz u zot Allohning izni ila bokiradan tug'ilganlarga ham ishonamiz. Shu joyda musulmon va xristianlar birlashadilar. Lekin men siz nimani nazarda tutayotganingizni bilaman. Qachonki siz Iso Masihga ishonish haqida aytganingizda, unga xudo sifatida e'tiqod qilishni nazarda tutgan edingiz, to'g'rimi? Men uni xudoning timsoli ekanligini nazarda tutgandim. Bunga dalilingiz bormi? Yuhanno 14-bob, tekshirib ko'ring. Oyat raqamichi? Hozir Bibliyamni olay, sizga aytaman. Yuhanno 14-bob, 16-oyat. 16-chi emas, 6-oyatdir, do'stim. Uzr, janob Nayk, siz menga Bibliyani o'rgata olmaysiz. Siz shunchaki savolimga javob bersangiz, iltimos. Xo'p bo'ladi. Birodar, siz noto'g'ri iqtibos keltirdingiz. Sumkangizda Bibliya bor, to'g'rimi? Uni oling-da, qayta ochib ko'ring. Yuhanno 14-bob, 6-oyat. 16-chi emas. And you said sizning aytishingiz bo'yicha Iso Masih o'zini xudo deb aytgan ekan. Bunga hozir javob beraman. Savolingizga javob berishdan oldin bir narsani sizga aytib o'tmoqchiman. Men Bibliyani o'qib chiqqanman. U yerda Iso Masih o'zini men xudoman,
yoki menga ibodat qiling degan biror dona ham so'z yo'q. Istalgan xristian kishi menga Bibliyadan Iso Masihni ochiqdan ochiq, aniq "Men xudoman" degan so'zlarni keltirsa, shu bugunoq nasroniylikni qabul qilaman. Siz ham Bibliyani o'qigansiz, men ham o'qiganman. Aytishingiz bo'yicha men sizga Bibliyani o'rgatishim kerak emas ekan. Ammo Iso alayhissalom haqiqatni tanlasangiz, haqiqat sizni ozod etadi deganlar. Va men bugun sizga haqni ko'rsataman inshaalloh. Yuqorida ta'kidlaganimdek, Bibliyaning hech joyida ochiq-oydin Iso alayhissalom "Men xudoman, menga ibodat qiling" degan birorta so'zlari mavjud emas. Aksincha, agar siz Bibliyani o'qisangiz, Iso alayhissalomning quyidagi so'zlariga guvoh bo'lasiz. Yuhanno Injili 14-bob 28-oyat. "Zero ota mendan ulug'dir." Yuhanno Injili 10-bob 29-oyat. "Otam hammadan buyukdir." Matto Injili 12-bob 28-oyat. "Men jinlarni Xudoning ruhi bilan quvaman." Luqo Injili 11-bob 20-oyat. "Men jinlarni Xudoning qudrati bilan quvaman." Yuhanno Injili 5-bob 30-oyat. "Men o'zimdan o'zim hech narsa qilolmayman. Osmondagi otam menga qanday aytsa, shunday hukm qilaman" deyilgan. Kimda kim "Men Allohning iznisiz hech narsa qilolmayman" desa, musulmon bo'ladi. Iso alayhissalom musulmon bo'lganlar. O'zot hech qachon ilohlikka da'vo qilmaganlar. Bu Havoriylar kitobi 2-bob 22-oyatda yaqqol namoyon bo'lgan. "Ey Isroil xalqi, bu gaplarimni eshitib olinglar. Nosralik Iso orqali Xudo sizlarning orangizda mo'jizalar va alomatlar ko'rsatdi." Nosralik kishi Iso orqali Xudo sizning orangizda mo'jizalar va alomatlar ko'rsatdi. Ya'ni Bibliya ochiq-oydin Iso alayhissalom inson bo'lganligini aytmoqda. U zot Allohning ulug' payg'ambarlaridandir, Xudo emas. Bibliyani hech qayerda Iso alayhissalom "Men xudoman, menga ibodat qiling" degan birorta ham so'zlari kelmagan. Siz gapingizga dalil qilib, Yuhanno Injili 14-bob 6-oyatni keltirdingiz. U yerda shunday deyilgan. Iso unga dedi: "Men haqiqat yo'li va hayotdirman. Otaning oldiga olib boradigan mendan boshqa yo'l yo'q." Bu kontekstdan qirqib olish hisoblanadi. Xristian missionerlari Bibliya oyatlarini kontekstidan qirqib olib, iqtibos keltiradilar. "Men sizga haqiqatni aytmoqchiman. Agar shubhalansangiz, Bibliyangizni ochib olishingiz mumkin." Kontekstni bilish uchun 1-oyatga qaytamiz. 1-oyat shunday boshlanadi. Iso shogirdlariga dedi: "Yuragingiz siqilmasin. Xudoga ishoning. Menga ham ishoning. Otam Xudoning uyida maskan ko'p. Shunday bo'lmaganda edi, sizlarga bularni aytib o'tirmagan bo'lardim. Men sizlarga joy tayyorlagani ketyapman. Men borib sizlarga joy tayyorlayman. Sizlarni o'zim bilan olib ketgani kelaman. Toki men bo'lgan joyda sizlar ham bo'linglar. Men boradigan joyga olib boradigan yo'lni sizlar bilasizlar. Qayerga borishimizni bilmasak, yo'lni qayerdan bilamiz?" Iso unga dedi: "Men haqiqat yo'li va hayotdirman. Otaning oldiga olib boradigan mendan boshqa yo'l yo'q. Bizning e'tiqodimiz bo'yicha har bir payg'ambar haqiqat va hayot yo'lidir. Allohga olib boruvchi yo'l payg'ambarlarning yo'lidan boshqa yo'l emas. Men shu joyda Bibliyaga qo'shilaman. Iso alayhissalom davrlarida Allohga olib boruvchi yo'l faqat Iso alayhissalom edilar. Hech bir kishi Iso alayhissalomning ta'limotlarisiz Allohning yo'lida yura olmasdi. Muso alayhissalom davrlarida Muso alayhissalom haqiqat va hayot yo'li edilar. Hech bir kishi Muso alayhissalomning ta'limotlarisiz Allohning yo'lida yura olmasdi. Lekin bugun Iso alayhissalom Yuhanno Injili 16-bob 12-15-oyatlarda aytadilar: "Sizlarga yana aytadigan gaplarim ko'p, lekin endi ichingizga sig'dira olmaysizlar. Haqiqat ruhi kelib, sizlarni to'liq haqiqat sari boshlaydi. U o'zicha gapirmaydi, nechi eshitsa, o'shani so'zlab beradi. U yuz beradigan voqealar haqida sizlarga xabar qiladi." Bugungi kunda, ayni damda, payg'ambar Muhammad alayhissalom haqiqat va hayot yo'lidirlar. Hech bir kishi Muhammad alayhissalomning ta'limotlarisiz Allohning yo'lida yura olmaydi. Bu ko'pgina muqaddas bitiklarda keladi, jumladan Bibliyada ham. Umid qilamanki, sizga haqiqatni yoritib bera oldim. Inshaalloh siz ham haqiqat sari yuzlanasiz. Madina Studio TV dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarining suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi. Marhamat, tomosha qiling, fikr yuriting, ulashing va obuna bo'ling. Madina Studio TV. Ilm ila iymon sari yo'l. Ilm ila iymon sari yo'l.